Davlatimiz rahbari dastlab Chinoz tumaniga tashrif buyurdi. Tumandagi Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 850 gektar yangi qo'riq yer o'zlashtirildi. Ushbu maydonlarda yetishtiriladigan ekinlarni tomchilatib sug'orish uchun 202 ming kub metr suv sig'imiga ega bo'lgan 3 ta sun'iy suv havzalari barpo etilgan. Chigit ekish vaqtida dalalarda tomchilatib sug'orish shlanglari ham o'rnatilib, ular plyonka bilan yopib ketiladi. Bu orqali suvning isrof bo'lishiga yo'l qo'yilmaydi va natijadorlik ortadi. Prezidentimiz butun e'tibor natijadorlikka va yoshlarning bandligini ta'minlashga qaratish kerakligini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari shundan so'ng Chinoz tumanidagi Eshonobod mahalla fuqarolar yig'inida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi. O'tgan yili obod qishloq dasturi doirasida bu yerda katta hajmda qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari bajarildi. Barpo etilgan ko'plab ijtimoiy soha obyektlari, zamonaviy uy-joylar yurtimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillariga ko'rsatilayotgan birdek e'tibor va g'amxo'rlik yana bir amaliy ifodasi bo'ldi. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.